Voy, joning sog' bo'lgurlar. Mana buni sifatini qaranglar, aka ukalar, o'tayam dahshatidan novvosdi. Bo'lganda ham dehqonlar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum barchaga chorva olami obunachilari hamda manaqangi novvos ishqibozlari. Mana bugun biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Kalva qishlog'ida bir dehqon akamizni xonadonlarida o'zlarini boqib yurgan ishonchli mollari bor ekan. Men boshqa odamning molini chiqarmas edim akalar, xabarlaring bor. Lekin bu aka o'zimizni ishonchli qo'nim, o'zimizni qo'shnimiz akalar. Sifati zo'r, anchadan beri boqayotganlar, ko'zimizni o'ngida yurgan novvoslar yeb ichishiga garantiyasini berilaveradi. Men ham beraveraman, akamiz ham beraveradilar. Bir haftaga garantiyalari bor. Xo'p, aka ukalar, manzillarimiz o'sha Namangan To'raqo'rg'on Kalva qishlog'i, o'zimizni qo'shnini mollari. Novvos ikkalasi ham akalar. Bo'ylariga keladigan bo'lsak, bunisi 1.15 plyusida akalar. Mana bunisi 1.10 plyusida akalar. Sifati zo'ridan. Xo'p, narxi ham zo'r qo'yib beriladi akalar. Xudo xolasa videoni oxirigacha ko'rib like ni bosib turasizlar. Boqaman degan aka uka opa singillarimiz bo'lsa, mana sizlarga o'ta ham kuchliklari, zo'rlari, sifatlilari kelgan. O'zlari boqayotgan mollar akalar. Narxi. Xo'p, akalar, mana shu ikkala oq boshni hozir bir joyga haydayinda. Cho jonivor. O't yon sherigingni yoniga. Mana shu ikkalasini akalar 57 million ozgina xayrga o'tib beraman deyilyapti. Доставка si vodiy bo'ylab бесплатный qilib beriladigan bo'ldi. Men akamizga tushuntirdim. 57 million ozgina xayrga o'tib beriladi jupini. Yakka olaman deganga ham sotilaveradi aka. Yakka olaman deganga ham sotilaveradi. Pulida плюс минус bo'ladi. Kattasi qimmatroq, kichigi sal arzonroq bo'ladi akalar. Qiziqqanlarga mana bu ham bor. Buni narxi endi yo'q. Bu o'zlarini mollarni bolasi bu. Lekin qiziqqanlarga buni ham sotib yuborilaveradi. Bu ham novvoscha Angusidan ekan u. Kimga yoqsa aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerlarini qo'yib qo'yaman. Behijolat telefon qilib savdoni qilaverasizlar akalar. Sog' bo'linglar.